Man erimni oldilarida. Qo'llaring abjirligini qara. Qaynonamni oldilarida. Ay, kuydan do'rmisiz, kelin, ko'ziga qara. Ovqatni tuzi past balandligini qo'lda o'lchaysan-da. Конечно, o'rganib ketganman-da. Necha tuzi kam, ozroq qo'shingchi. А так нормально. Kim ichadi endi buni? Kelin salom qilishga ham yoraverar ekansan. Odam turgisi kelib ketdi-yu. Voy, xush kelibsizlar, kelin, tez kelin salom. Yaxshimisizlar, xonim? Xush kelibsizlar. Kelinim hindda hoki poyla olyapti. Tur, befarosat, tur. Kelinglar, kelinglar. Zebo, KFC заказ qilaylik. Давай! Как раз KFC'dagi Chef Burgerga 40% chegirma bor. Yandex Go ilovasi orqali nafaqat KFC'dan, balki boshqa ko'plab sevimli restoranlarimiz Fedap, Maxway, Wok Street 77 dan 40% chegirma bilan buyurtma berishingiz mumkin. 14 Zebo promokodi orqali Yandex Go ilovasini taomlar bo'limida 80 ming so'mdan boshlab birinchi 3 ta buyurtmaga 30 ming so'mlik chegirma bor. Kelin. Shu nimadir заказ qiling, qorni ochqadi. Bo'ldi, bo'ladi. Qanday qilib qaynonadan qutulish mumkin? Qaynonaning dushmaning. Har Qaynonadan alohida chiqib ketishning beshta yo'li. Bo'ldi, kerak emas. O'zim o'zim заказ qilmayman. Qoching.